Insonlar korxonasi sovg'alarni tarqatishda davom etadi. Keyingi manzilimiz Marhabo Shams Market bo'ladi. Sovg'ani do'kon egalariga topshiramiz. Sovg'alarni tarqatishda davom etamiz. Keyingi do'konimiz Asr Market bo'ladi. Ushbu do'konimizga ham o'z sovg'alarni yetkazib berdik. Mijozimizdan korxonamiz haqida fikrlarini eshitib qolamiz. Marhaboga ishonchli mahsulotni tavsiya qilib qolaman. Biz sovg'alarni tarqatishda davom etamiz. Keyingi manzilimiz Agro Bravo do'koni bo'ladi. Ushbu do'konimizga ham o'z sovg'asini beramiz. Sovg'amizni o'z egasiga topshiramiz. Korxonamiz haqidagi fikrlarni mijozimizdan eshitib qolamiz. Isola mahsulotlarini ham sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Isola korxonasiga rahmat.